Короче, bolalar nimaga? G'ayratga tuzingsan. Xullas ketdik, oshga boramiz. Ha? Hozir anatomiya darsi boshlanadi. Qanaqa osh? Dars deyishu. Yo'l barsimdan qon qiladi aytib qo'y ketmasang. Hey, men bunday bir erkak bo'lib osh boshami yillik. Bu qara. Vrach bo'laman deb shu o'qishga kirgansan, ha? Anatomiya darsiga kirmasang qanaqa vrach bo'lasan? Ertaga operatsiya holatlariga kirasan, bilasanmi? Hali haqiqiy operatsiya bo'lguncha, hali haqiqiy vrach bo'lgunimizcha, Hozir haqiqiy operatsiya bo'lmay nima bu? Shuncha vaqt o'tib ketdimi? G'ayrat, senga nima bo'lyapti? Bor tashqariga chiqib o'zingga kelib ol o'zingni. Seni shu ahvolingni bilib Nosirni chaqirib qo'yganman. Axir bir insonni hayotini hozir xavf ostiga qo'yapsan. Tushunyapsanmi, G'ayrat? G'ayrat, ozgina dam olgin. O'zing damassan. Bu yog'ini o'zimiz qilamiz. Shuncha vaqt qanday o'tib ketdi? Demak, vaqtida o'qish kerak. Vaqtida o'qish kerak. Bo'pti, mayli. G'ayratda ham sazasi bo'lmasin. Osh bo'lsa osh, atrovotga qilib boramiz keyin. Chaylarda moylab kelamiz, ha? Qayerga boramiz? Bolalar darsga kiradi. Ha, nima bo'ldi? Xo'p deylar, darsga kiradi. Oshga boraylik. Vaqtida o'qiylik, bolalar darsga kiramiz. Darsga kiramiz. PlayStationga boraylik, oshga boraylik. Jizzalarimiz